2019-yil bir Damaschamiz kelgan akalar. Bir so'm bosh to'lovsiz chiqadi. Mashincha mana. Bir so'm bermaysiz bosh to'lovi 2019 yili. Tezroq aloqaga chiqsangiz ulgurib qolasiz. Ham bu oyligi 3 yillik ham qilib beramiz, 2 million 600 500 atrofida, 4 yil bo'lsa 2 million 100 ming so'mdan chiqadi. Mashin olib tushishiga 100 millionlarga tushadi agar 4 yilga olsangiz. 3 yilga olsangiz 93 shunday atrofda tushadi. 2019 yil, metan gazlari bor akalar. Benzini ham yuradi, metanda ham yuradi. Endi karmetalchalar qo'yilgan, bitta ikkita kam ko'sti bor. Endi u, masalan, haydash xalaqit beradigan kam ko'stlar emas. Salondan sal ana poliklar qilinmagan. Polik kiydirish kerak tagiga. Bo'ldi. Kim ulgursa, shu mashincha bepul chiqadi mana akalar, kelaverasizlar.